tanışım. Mən isim Xuday Beycan Şənpək. Hazırda Data Kids layihəsinin web dasturlaşma kursuna qatışamam. Hazır biz dostlarımız bilan birgə bittə sayt açdıq. Developer Step nomlangan. Hazırda çet davlatlarının özüne yaraşa Play Market ve başka saytlar var. Biz çünkü oxşatıb, lakin Özbekistan'ın saytını yasadık, yani developer istəyən. Bu saytda balalar, kattalar işləşmək mümkün. Bunu her birimiz bittə PHP tələb aldık. Şu PHP-lərdən faydalandık. Hazır sizlərə bunu göstərəm. Bunda Приложение, платная игра, игровая регистрация бар. Бунга рус адамлар киргәндә русчада чыкады. Әгәр Узбекистан яки Англия вә башка дәүләтләрдән кирсә, улар узбек телен талап басса, рөхәттә отыш, ойыннар, пулли ойыннар вә башка узбек телендә язылган нәрсәләр чыкады. Әгәр инглиз телен баскәндә һәм худды шу хал йөз бирәдә. Беренче булып безгә рөхәттә отыш мөмкин бу ярдә. Raimov Elshan, benim dostum yasayan, login kısmında faydalanmadı. Ve bunda bizim gerbimiz bölgen, bayrağımız bölgen, emblemamız bölgen, bu developer'ın resmi, yani de suçunun yani resmi. Kiyen oylar bu kısımda kalmaya yasayan ben. Bunda PUBG, Minecraft, Counter-Strike, Free Fire, dar bar. Ve bunda ID verib yasagan joyim bir marta bosganimizda unga o'tib ketadi. Keyin anavi o'tirgan do'stim Maqsudbek pulli o'yinlarni yasagan va bunda katta odamlarga yoqadigan o'yinlar bor. Masalan, The Wars and Sweets U o'yin pashti 16 20 dollar turadigan o'yinlar ham bor. 8 dollar, 10 dollar, 20 dollar turadigan o'yinlar ham bor. Va bu o'yinlarning hajmiga va qandayligiga bog'liq. Va Sultan Aziz Azimboy ishlagan ish ham bor. Bu priloženiyalar haqida, ya'ni ilovalar, Play Market, Telegram, YouTube, TikTok, Snapchat, Sharoit, Instagram, Facebook va WhatsApp ham bor. Xuddi Play Market'dagidek bo'ladi. Va buning qulay taraflari O'zbekistonning sayti va odamlarga yaxshi foyda beradi. Chunki bu saytda odamlar o'z yoqqan ilovalari, o'yinlari va boshqa o'ziga yoqadigan pulli o'yinlarni ham arzon narxlarda sotib olishadi. Bu ilovani Özbek tilida ham ko'rsatish mumkin va bizga obuna bo'lish ham mumkin. Va mana shu sayt orqali turli mamlakatlardan olish mumkin bu ilovalarni va saytni internetdan www.developers.uz deb yozsangiz bu saytimiz chiqadi. Hozir shu domenni olmoqchimiz, lekin hozirda buni mukammallashtirib, hozir 2-chi oy va 3-chi oyda buni mukammallashtirib internet sahifalarda chiqarmoqchimiz va odamlarga nafi tegadigan katta sayt qurmoqchimiz.